Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Bugun, Xudo xohlasa, Spark avtomobil rulini yechilish jarayonini ko'rsatamiz. Bu Spark avtomobilini ikkita yonida teshigi bo'ladi. Yaqinlashtirib olsak. Ko'ryapti. Bosiladigan knopkasi bor. Va ikkinchi tomonida ham knopkasi bor. Endi YouTube'ga tushib qoldingiz. Ikrom aka, xafa bo'lmaysiz. Boshqatdan ol. Yo'q, bo'l endi, kech endi, okey. Yo'q, rostdan hali kech payt qo'yaman shuni. Ya, jonli kech payt. Mana. Kech payt emas, u bo'ldi, okey, ketdi уже. O'zi bir marta-yu. Montaj qilayotganingni olib tursang. Airbag штекер. Va 22. Ma.